Farg'ona bugün nafaqat iqtisodiyot sohasida yirik investitsion loyihalar amalga oshirilayotgan hudud, balki u aholi ijtimoiy hayotida muhim o'rin tutadigan ulkan qurilish obyektlari bo'yi cho'zayotgan makon ham sanaladi. Buni raqamlar ham isbotlaydi. Oxirgi 3 yil davomida issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati Farg'ona issiqlik elektr markazi filialida bir necha xorij mamlakatlari mutaxassislari ishtirokida qiymati 83 million yevroga teng bo'lgan va issiqlik manbai ishlab chiqaruvchi yuqori samarali kogeneratsion gazoturbinalar o'rnatilib ishga tushirildi. Bu o'z navbatida energiya resurslarini tejash, atmosfera havosiga zararli chiqindilar ko'lamini keskin kamaytirishga imkon yaratdi. Farg'ona issiqlik elektr markazi sanoat korxonalari belbog'i o'rtasida joylashgan bo'lib, ulardan chiqayotgan atmosfera havosiga tashlamalar salbiy ta'sirini kamaytirishda yashil kamarlar barpo etish muhim ahamiyat kasb etmoqda. Mamlakatimizda e'lon qilingan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida esa issiqlik elektr markazining ko'p sonli mehnat jamoasi ham faol qatnashyapti. Umummilliy loyihaning bahor mavsumidagi zardor 40 kunligi doirasida butasimonlar, mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekish ishlari olib borildi. Tabiat resurslari vazirligi, Farg'ona viloyat boshqarmasi hamda korxona matbuot xizmati esa hamkorlikda viloyatdagi jurnalist va blogerlar uchun press-tur tashkil etishdi. Unda Farg'ona issiqlik elektr markazi filialidagi yashil makon umummilliy loyihasi doirasida barpo qilingan yashil bog' e'tiborda bo'ldi. Yashil daraxti 60-65 yoshlarda shu korxonamiz ishga tushgandan beri mana shu mavjud, mana shu ekilgan. Shundan beri eng keksa daraxt shu. Eng keksa daraxtimiz shu korxonamiz hududidagi. Press-tur davomida ta'kidlangandek, Farg'ona issiqlik elektr markazi tomonidan hududda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida jami 6165 ta daraxt ko'chatlari ekildi. Terak, pavloniya, sakura, sasna, oqqayin, yasin, eldor qarag'ayi, qayrag'ochdan iborat 3000 dan ziyod manzarali hamda yana 3000 ga yaqin bodom, pista, o'rik va boshqa turdagi mevali daraxt ko'chatlari qadaldi. Tabiat resurslari vazirligi Farg'ona viloyat boshqarmasi tomonidan qilinayotgan press-turimizni aynan issiqlik manbai markaziga olib kelganimiz ham sababi shundaki, haqiqatda boshqalarga ko'ra o'rnak qilsa bo'ladigan yashil bog' yaratishgan. Bu albatta shu yerdagi faoliyat yurib ishlayotgan xodimlarning mehnati bilan vujudga kelgan. O'zi kirganingizdayoq atrof so'lim, o'rmonzorga o'xshaydi. Havosi bahova. Kirganimizda ham mana jurnalist blogerlar bilan qadam qo'yib, havoda qanaqangi tozaligini hamda tashqaridan ko'ra sarqinligini darhol sezdi. So2 kogeneratsiya jarayonlarida tabiiy gaz yoqish tufayli yuzaga keladigan va havodan og'ir bo'lgan gaz hisoblanadi. Uning atrof muhitga salbiy ta'sirini kamaytirishda yashil orolchalar, oazislar yaratish juda muhim va bu jarayonlarda Farg'ona shahrida joylashgan nafaqat issiqlik elektr markazi korxonasi, balki neftni qayta ishlash zavodi, azot aksiyadorlik jamiyatlari kabi yirik ishlab chiqarish sanoat birikmalari ham faol qatnashmoqdalar. O'tgan yili yashil makon umummilliy loyiha doirasida Farg'ona aksiyadorlik jamiyatida 5 gektar yerga yaqin pavloniya daraxt ko'chatlari ekilib, bog' yaratganmiz. Bu yil ham yashil makon doirasida korxonamizda jadal ishlar amalga oshirilmoqda. Albatta, bugungi kunda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida respublikamizda barcha viloyatlarida, korxona tashkilotlarda, katta fabrikalarda, ya'ni zavod korxonalarda mana shunday yashil makon umummilliy loyihasi doirasida atrofni yashillashtirish, ko'kalamzorlashtirish hamda manzarali hamda mevali daraxtlar ekish ishlari juda ko'plab amalga oshirib kelinmoqda. Albatta, bundan ko'zlangan maqsad juda ham yuqori marralar ko'zlangan, ya'ni O'zbekistonda yashil hududga aylantirish, ya'ni toza iqlim sharoitini keltirib chiqarish. Aynan korxona tashkilotlarda, zavod fabrikalarda mana shunday yashil makonni yo'lga qo'yilishi o'sha yerdagi atrof tabiiy muhitni, toza havoni shakllantiradi. Ma'lumki, bitta daraxt bir yil davomida bir tonnadan oshiq karbonat angidridini yutib, 125 kg kislorod o'sha havoga bizga yetkazib beradi. Bu ikkita odamni yillik oladigan, o'sha o'ziga oladigan havo hisoblanadi. Mana bu obyekt markazning GTU, ya'ni kogeneratsion gaz qurilmalari stansiyasi deb ataladi. Mazkur qurilma orqali soatiga 17 megavatt elektr energiyasi ishlab chiqarilib, iste'molchilarga yetkazib berilyapti. Umuman korxonada 2020 hamda 2021 yillar davomida ikkita yirik loyiha amalga oshirilib, ular Yaponiyaning Kawasaki Industries hamda Marubeni Utility Services, Indoneziyaning Euroasiatic kompaniyalari bilan hamkorlikda yuzaga chiqarildi.
Mazkur qurilmalar foydalanishga topshirilishidek tantanali marosimda esa qurilma oldida Yapon sakurasi ekilgandi. Yapon gilosi sakura deyiladi. Bu daraxt bizning korxonamizda 17 megavat nimasi qurilmasi ishga tushishdan avval, ekspozitsiyasiga tushishdan avval shu Yapon elchisi bilan birgalikda, Yapon korxonalari vakillari bilan birgalikda shu daraxt ekilgan. Ekilganiga hozirda 3 yil bo'ldi. Bu daraxt endi o'zgacha 5-7 yilda meva berishni boshlaydi. Ekilgan daraxt va butasimonlar avvalo inson mehri va tafti. Shuningdek, joriy etilgan sug'orish tizimi orqali ko'kka bo'y cho'zadi. Korxonada har bir nihol va gulzor, daraxt va butalar tagiga avtomatik tarzda suv yuboriladi va bu ishga Hamdamjon Nabiyev mas'ul. Mana shu turma orqali biz soat kechki 6:00 dan kechki 12:00 gacha avtomatik tizimda ishga qo'yganmiz. Bu orqali soat 6:00 dan avtomatik holatga ishga tushadi. O'zi har bitta klapanlarni 15 daqiqa vaqt oralig'ida o'zi boshqarib ishga soladi. Ya'ni shu orqali sug'orish tizimi zo'r yo'lga qo'yilgan. Farg'ona issiqlik elektr markazi bundan 60 yil avval ishga tushirilgan bo'lib, u soatiga 329 megavatt elektr energiyasi hamda 1449 gigakaloriya issiqlik energiyasi ishlab chiqaradi. Ya'ni markaz elektr energiyasi bilan bir qatorda iste'molchilarga issiqlik quvvati, bu hamda issiq suv yetkazib beradi. Vodiy uchun strategik ahamiyatga ega mazkur markazda ishlab chiqarilgan issiqlik energiyasining asosiy iste'molchilari neftni qayta ishlash zavodi, azot hamda Farg'ona yog' moy aksiyadorlik jamiyatlari sanalishadi. Shu bilan bir qatorda kuz-qish mavsumida issiqlik manbai Farg'ona shahrining Qirgullar mavzesidagi turar joylar, ijtimoiy tarmoq obyektlaridan shifoxonalar, maktabgacha ta'lim tashkilotlari va umumta'lim maktablari hamda kommunal xo'jaliklariga o'tgan 2022 yildan boshlab esa Marg'ilon shahriga ham yetkazildi. Bu yil yozgi mavsumga ham tayyorgarliklarimiz kuchlik, mukammal ta'mirlash ishlari ketyapti. Qurilmalarimiz bo'yicha mukammal ishlar olib borilyapti. Ular qozon, turba generator, boylerlar. Mana bu yil qishki mavsumda Marg'ilon shahriga ham issiq suvni yetkazib berdik. Soatiga 500 tonna, temperaturasi 65 gradus. Aholi bundan mamnun. Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati Farg'ona issiqlik elektr markazi filiali tomonidan o'tgan yil qo'lga kiritilgan yirik muvaffaqiyatlardan biri esa albatta soatiga 2 megavatt elektr energiyasi ishlab chiqaruvchi quyosh fotoelektr stansiyasini bunyod etilgani sanaladi albatta. Mazkur quyosh panellari on grid rejimida ishlashini hisobga olganda yiliga 7-8 million kilovattgacha qo'shimcha elektr energiyasi ishlab chiqarish, bu bilan yoqilg'i resurslarini tejash, atmosferaga zararli gazlarning chiqishini kamaytirish imkoni yaratildi. Fotoelektr stansiyalar qo'yib biz iqtisod elektr energiya ishlab chiqarish samarasiga erishdik. Bundan bilan biz atrof muhitga tashlanadigan zararli omillar ta'sirini kamaytirdik. Bizda biz hech qanaqa bir narsa talab qilmaydi, elektr energiya quyoshdan olib o'z ehtiyojlarimizni ishlatmoqdamiz. Tabiat resurslari vazirligi Farg'ona viloyat boshqarmasi matbuot xizmatidan olingan ma'lumotlarga ko'ra esa joriy yil aprel oyi boshlanishiga hududda qariyb 10 million dona mevali hamda manzarali daraxtlar, shuningdek butasimon ko'chatlari va qalamchalari ekib chiqildi.